taholat qilishlik ham shart emas shuning uchun ulamolar aytadiki zikrdan mahrum bo'lgan odam barcha yaxshiliklardan mahrum bo'lgan odam bo'ladi nimaga chunki zikr eng yengil ibodat bo'la turib mana shu zikrga beparvo bo'lib zikrni tashlab qo'ygan odam undan boshqa ya'ni kishiga ozgina mashaqqat beradigan ibodatlarni qilishlikdan ojiz bo'lib qoladi deydi zikr ibodati yengil ibodat bo'lishiga qaramasdan qiyomatda ajri eng buyuk bo'lgan ibodatlardan biri hisoblanadi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki Elhamdülillahi temle'ul mizan Allah ki hamd ayetçilik mizanını toldurdu dediler. Yani mizanı hasanatını Elhamdülillah deyip durup zikir kılıçlik bana bu nasıl toldurdu, sahabı ki toldurdu dediler. Ve subhanallahi velhamdülillahi temle'ani ma beynes semai vel ard Subhanallahi velhamdülillahi deyişlik ise Osman'ın yerine orasını toldurdu dediler. Yani sahabı ki toldurdu dediler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdiyken zikir ibadetine mo'min odam ahamiyatli bo'lishligi kerak zikr ibodati to'g'ri sunnat bo'lgan ibodat va lekin alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda mana bu ibodatni qoim qilishlikka juda ham ko'p oyatlarda targ'ib qilgan ibodatlardan biri hisoblanadi zikrni ahamiyatini bayon qilishlik jihatidan birodarlar zikrga oid sakkizta muhim bo'lgan masalaga inshaalloh quyidagi darsimizda to'xtalib o'tamiz alloh subhanahu va taolo barchalarimiz uchun manfaatli qilgan bo'lsin birinchisi qur'onda zikr kalimasi kelar ekan yigirma xil ma'noda kelgan ya'ni ba'zida qur'on nazarda tutiladi ba'zida namoz nazarda tutiladi va ba'zida bundan boshqa narsalar nazarda tutiladi va lekin zikr deganda ulamolarni ta'rifiga ko'ra birinchi insonni zehniga keladigan narsa la illaha illallohni aytishlik alhamdulillahni aytishlik yoki istig'for aytishlik yoki subhanalloh kabi zikrlarni aytishlik nazarda tutiladi ya'ni zikrni mana shu ma'nosiga to'xtalib o'tmoqchimiz zikr ikki turli bo'ladi birinchisi mutloq zikr ya'ni mutloq zikr degani bir vaqtga yoki bir e, adatga bog'lanmasdan kelgan zikrlar va muqayyat zikr muqayat zikr mana bu zikrni o'zini vaqti bo'ladi va o'zini ma'lum bir adati bo'ladi masalan ertalab kechki paytga ke zikrlar ya'ni ertalabga va kechk paytga ke, taqid qilib yoki adatlari masalan namozdan keyingi zikrlar bu zikrlar tartibli bo'lishliki kerak ketma ket bo'lishlig kerak mana bu zikrlarni muqayyaz zikrlar deyiladi dea aytib o'tilgan zikrlar esa mutloq zikrlar ya'ni kishi o'tirgan holatdami turgan holatdami ertalabmi kechki paytmi zikr qilib yurishligi joiz mana bu ikkala turlik zikr ya'ni mutloq zikr bo'lsin muqayyaz zikr bo'lsin ikkalasi ham shariatda sunnat bo'lgan amallardan hisoblanadi demak birinchi ma'lumot bo'ldiki biz uchun demak zikrlar mutloq bo'lar ekan va muqayyat bo'lar ekan agar muqayyas zikrlarni o'zini vaqtidan chiqib ketgan holatda qiladigan bo'lsa mana shu muqayya zikrlar haqidagi kelgan ajallardan mahrum bo'lib qoladi e, yoki adatlarida kamaytirib qo'yadigan bo'lsa e, ana shu adatlarida kamaytirib qo'yganligi uchun shu zikrni fazilati de, haqidagi fazilatdan mahrum bo'ladi demak adatini va vaqtini o'z joyiga keltirilgan holatda qilishlik kerak bo'ladi endi savol tug'ilishi mumkin masalan ertalabki zikrlarni vaqti qanday ulamolar aytadiki ertalabgi zikrlarni ikkita vaqti bor ya'ni afzal vaqti va maqbul bo'ladigan vaqt ertalabki zikrni eng afzal vaqti bomdod vaqtidan boshlab to quyosh chiqqungacha bo'lgan vaqt hisoblanadi endi bu vaqtdan keyin maqbul bo'ladigan vaqti borki bu zuho namozi vaqtigacha ertalabki zikrlarni ado qilib osa bo'ladi kechki payt zikrlarni vaqti esa asr namozidan keyin to quyosh botgungacha bu eng afzal vaqti endi ma'qul bo'ladigan vaqti esa quyosh botgandan keyin to nima kechani yarimigacha tungi zikrlarni qilib olsa maqbul bo'ladi endi bu vaqtlardan o'tib ketadigan bo'lsa qazo qilishligi mumkin agar unutib qo'ygan holatda bo'ladigan bo'lsa maqbul bo'ladi lekin qasddan vaqt chiqib ketgandan keyin zikr qiladigan bo'lsa bu zikrni fazilati haqida kelgan fazilatga ulashmay qoladi yana zikrga oid bo'lgan ikkinchi masala zikrni foydalari zikrni juda ham ko'p foydalari bor qisqacha to'xtalib o'tamiz i qoim o'zini kitoblarida zikrni bir qancha foydalarini aytib o'tgan ulardan eng birinchisi zikr kishini mushkulini oson qiladi va mashaqqatini yengillashtiradi chunki u alloh taoloni eslayaptimi olloh uni eslaydi alloh taolo kalimada aytadiki meni eslanglar men sizlarni eslayman deydi ajib bir ta'siri bor zikrni kishi boshiga bir musibat tushib qoladigan bo'lsa boshiga bir kulfat yoki bir mashaqqat kelib qoladigan bo'lsa alloh taoloni zikr qilishligi bilan yani ana shu kulfat musibatlar ko'tarilib ketadi yana zikrni foydalaridan biri shaytondan saqlaydi shaytonni vasvasalaridan zikr saqlaydi chunki insonni eng birinchi dushmani bu shayton alloh taoloni zikr qilar ekan shayton insondan qochadi yana zikrni foydalaridan biri kishi qattiq bir qo'rquvda turadigan bo'lsa bir o'ziga o'xshagan bir insondan bo'lsin yoki bir hayvondan bo'lsin qo'rquvda turadigan bo'lsa alloh taoloni yani eslaydigan bo'lsa ana shu qalbidagi qo'rquv ketadi va bundan boshqa ya'ni zikrni juda ham ko'p foydalari bor yana zikrga oid masalalardan biri kishi qachon alloh taoloni ko'p zikr qilguvchilardan bo'ladi alloh subhanava taolo qur'oni karimda o'zini ko'p zikr qiluvchilarni maqtab aytadiki ey iymon keltirganlar olloh taoloni ko'p zikr qilinglar i̇şte, deydi kishi ana shu oyati karimada kelgan alloh taoloni ko'p zikr qiluvchilardan bo'lishligi uchun nima qilishlik kerak desa ulamolar aytadiki de agar muqayat bo'lgan zikrlarni inson doim qilib yuradigan bo'lsa ya'ni ertalabki kechki paytgi zikrlar namozdan keyingi zikrlar hojatxonaga kirayotgan paytdagi zikr yoki oyoq kiyim kiyayotgan paytdagi zikr ko'chaga chib ketayotgan ki, paytdagi zikrlar mana shu zikrlarni doim qilib yuradigan bo'lsa u alloh subhanahu va taoloni ko'p zikr qiluvchilardan bo'ladi deydi ulamolar alloh subhanahu va taolo zikr qilishlikka buyurar ekan zikr qilmaslikdan birorta bir odamni uzunlik qilma ulamolar aytadiki agar alloh taolo bir odamni zikrdan uzunlik qilib qo'yganda zakr alayhissalomni uzunlik qilib qo'ygan bo'lardi di chunki alloh va taolo nima dedi dedisen insonlarga uch kun gapirmaysan gapirsang ham faqatgina ishora bilan gapirasan robbaka kur robbakae keyin oyat davomida robbingizni ko'p zikr qiling ya'ni gapirolmaydi odamlarga va lekin zikr qilishlikni olloh subhana va taolo to'smadi zikr qilishlikni faqat zikr qila oladi odamlarga gapirayotganda esa faqatgina iymon ishora bilangina gapira oladi muhammad kambl ronda aytadilarki agar alloh taolo bir odamni zikr qilmaslikka ruxsat berganda mujohidlarga jang paytida zikr qilmaslikka ruxsat bergan bo'lardi chunki jang bilan mashg'ul bo'lib turibdi dushman bilan mashg'ul bo'lib turibdi yani mana shu holatda ham alloh taolo mujohidlarga alloh taoloni eslab zikr qilishlikni alloh subhanaa taolo buyuryapti alloh taolo kalimada aytadiki iymon keltirganlar agar kofirlarni bir to'dalariga yo'liqadigan bo'lsanglar sobit qadam bo'linglar va olloh taoloni ko'p zikr qilinglar deydi oddiy zikr emas oddiylanbir eslashlik emas balki alloh subhana taolo ko'p zikr qilishlikka buyuryapti oyatni davomida esa laallakum tuflihun koshki najot topsanglar ya'ni mana shu zikrni ko'paytirishlik xususan jay maydonlarida alloh taoloni nusrati va g'alabalari tushishligiga sabab bo'lishligiga ishora qilyapti oyati karima yana zikrga oid masalalardan biri inson zikr qilar ekan qalbi bilan zikr qilishlik kerakmi yoki tili bilan zikr qilishlik kerakmi yoki ham qalbi yoki ham tili bilan zikr qilishlik kerakmi degan masala o'zi eng afzali kishi zikr qilar ekan yani ana shu tili bilan aytayotgan so'zlarini ma'nolarini tafakkur qilib tadabbur qilib zikr qilishligi eng afzal chunki alloh subhana va taolo qur'onni tadabbur va tafakkur qilishlik bilan o'qishlikka buyurdi afaltaabrula quran qur'onni tadabbur tafakkur qilmaydilarmi deydi zikr ham qur'on jinsidan inson qur'on o'qiyotganda tafakkur tadabbur bilan o'qir ekan zikr qilayotganda ham shu aytayotgan so'zlarini tushunib ma'nolarini bilib tafakkur tadabbur bilan zikr qilishligi eng afzali shu endi ikkalasini ya'ni ham tili bilan ham qalbi bilan endi qalbi bilangina zikr qilishlik bu ikkinchi darajada turadi yani kishi tili bilan zikr qiloayotgan bo'lsa qalbi bilan zikr qilib turishligi bu ikkinchi darajasi uchinchi darajasi esa tili bilan zikr qiladi valekin fikr hayolida har xil hayollar bo'ladi ya'ni nima deyotganini ham o'zi ham bilmaydi lekin tili aylanib turaadi zikrga bu ham ajr oladimi desa bu ham ajr oladi ya'ni qalbi g'aflatda bo'lgan holatda tili bilan zikr qilib turgan bo'lsa ham ajrini oladi imom shovkan aytadilarki zikrni fazilati haqida kelgan hadislarni birortasida tafakkur qilib tadabbur qilib qalbi hozir bo'lgan holatda qilishlik işte, shart degan shart birorta bir hadislarda kelmagandeydi hatto hayoli bosh joyda bo'layotgan bo'lsa ham tilida alloh taolo zikr qilib turar ekan bu uchun ajr savob ola oladidi keyin ulamolar aytadiki qalbga eng yaqin bo'lgan narsa bu til deydi ya'ni shuning uchun haligi namozda niyatni til bilan aytishlikni shart qilgan ulamolar shu bilan ta'riflaydida ya'ni nimaga niyatni til bilan aytiladi o'zi aslida niyat qalbda bo'ladiyu ya'ni rojihrog'i bidat til bilan niyat qilishlik ular aytadilarki bu haqiqatdan to'g'ri mantiq ya'ni to'g'ri mantiq ya'ni qalb uchun eng yaqin bo'lgan azob bu til hisoblanadi ya'ni til ishlab turar ekan qalb hozir bo'lgan holatda turadi shuning uchun zikrni inson tili bilan qilar ekan ya'ni mana shu narsaga doimiy bo'lar ekan albatta oxir oqibat mana bu narsa kishini qalbi bilan zikr qilishlik va qalbini hozir holatga olib kelishlikka sabab bo'ladi yana zikrga oid beshinchi masala kishi zikr qilar ekan riyodan qo'rqib turib zikrni tashlab qo'yishligi joizmi ya'ni ertalabki zikrlar bor hozir aytib o'tganimizdek kechki paytgi zikrlar bor va kishi mashg'ul bo'lib qolishligi mumkin bu ishlar bilan v odamlarni orasida bo'lib qolishligi mumkin shunda ana shu şu ishlarini tashlab yoki bo'lmasa ana shu ishni qilib turgan vaqtni o'zida tilini qimirlatib pichirlagan holatda zikr qila olishlik kerakmi yoki riyodan qo'rqqan holatda zikrini tashlab qo'yishlik kerakmi desa hargiz riyodan qo'rqib turib amalini zikrini tashlab qo'ymaslik kerak balki ulamolar riyoni ta'riflab aytadilarki odamlar ko'rib turibdi deb turib bir ibodatni tark qilishlik mana shu riyodir odamlar uchun amal qilishlik esa shirkdir deb ta'rif beradilar ya'ni riyoni mana shunday ta'riflaganlar yani, odamlar ko'rib turibdi deb turib bir solih amalni kishi tashlab qo'yadigan bo'lsa mana shu haqiqiy riyo bo'lgan bo'ladi deydi shuning uchun bir odamlar orasida bo'layotgan bo'lsa ham albatta u kishi zikrini to'xtatmaslik kerak davom ettirishlik kerak yana zikrga oid oltinchi masala tasbeh bilan zikr qilishlik men tasbeh deb aytyapman ya'ni sanab zikr qilishlik misol barmoqqa tiqib oladigan nimalar bor elektron tasbehlar bor yoki o'zimiz bilgan tasbehlar bor mana shu tasbehlar bilan zikr qilishlik shar joizmi desa agar sanog'ini bilishlik uchun bo'ladigan bo'lsa joiz ya'ni ibodat ma'nosida emas ya'ni mana bu tasbehlarni bir ibodat ma'nosida emas balki ana shu zikrni adatini bilishlik uchun bo'ladigan bo'lsa ulamolar joiz sanagan aytadilarki tasbih e tasbihlarni barmoqlar bilan qilishlik sunnat deydi chunki payg'ambar deganlar mana bu barmoqlar qiyomatda tilga kiradi ya'ni qo'l bilan inson tasbih aytar ekan qo'l bilan sanar ekan hatto yuztalik tasbehlar bo'lsin yuztalik tahlillar bo'lsin takbirlar bo'lsin imkon qadar qo'lda sanagani afzal chunki bu sunnat endi toshlar bilan sanashlik deydi toshlar bilan sanashlik yoki shunga o'xshagan narsalar bilan sanashlik fa hasan deydi bu bo'laveradi deydi ya'ni agar sanashlikni maqsad qilayotgan bo'lsa xususan yoshi kattalar yuz marta la lahaa vavat illa billahni aytishlik haqidagi hadislar bor masalan yoki yuz marta la illaha illallohni aytishlik zikrlari bor mana bu narsalarni aytayotganda <laughs> yoshi katta odamlar adashib ketishligi mumkin shu adashib ketmaslik uchun sanashlik yuzasidan tasbeh ishlatsa joiz imom suyuti suiti aytadilarki salaf solihlardan tasbeh bilan zikr qilishlikda man qilgan ulamolar <laughs> bo'lmagan deydi ya'ni agar <laughs> maqsad sanashlik bo'layotgan bo'lsa balki salaflarni aksari mana shunday tasbeh bilan tasbeh aytardilar va mana bu narsani makruh sanamardilar agar sanashlik maqsad qilingan bo'lsa yana zikrga oid yettinchi masala agar kishi doim qilib turgan zikrini unutib qo'ygan bo'lsa yoki ba'zi bir sababli qoldirib qo'ygan bo'lsa mana shu zikrini qazosini bajarishlik haqidagi masala ertalabki zikr bo'ladimi yoki kechki paytgi zikr bo'ladimi yoki namozdan keyingi zikr bo'ladimi mana bu zikrlarni ma'lum bir sabablarga ko'ra kishi tarkib qo'yadigan bo'lsa mana shu zikrini qazosini ado qilishligi joiz chunki nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki kim tunda o'qiydigan virdini ya'ni zikrini uxlab o'tkazib yuboradigan bo'lsa ya'ni bu qur'on bo'lishligi ham mumkin bu tasbeh bo'lishligi ham mumkin yoki undan biror bir qismini uxlab o'tkazib o'tkazib yuboradigan bo'lsa bomdod bilan peshin orasida o'qisin ya'ni qaytadan qilsin dedilar ya'ni xoh yani, bu qur'on tilovati bo'lsin xoh bu zikr bo'lsin payg'ambar alyhim aytdilarkiann unga mana shu bomdod bilan peshin orasidagi qilgan yani zikri yoki kechasida qilgan zikri kabidir dedilar chunki bomdod bilan peshinni o'rtasidagi vaqt tunga hisoblanadi ya'ni undan avvalgi tunga hisoblanadi ya'ni qazosini ado qilishlik joiz yana zikrga oid sakkizinchi masala kishi zikr qilar ekan ovozini chiqarib zikr qilishlik kerakmi yoki ichida zikr qilishlik kerakmi ulamolar aytadiki zikr qilayotganda ham ichida ham tashida qiladi ya'ni ozgina o'ziga eshitiladigan darajada masalan subhanalloh alhamdulillah ya'ni ba'zisi tashqariga chiqadi ba'zisi ichida qoladi ya'ni mana shunday holatda zikr qilishlik kerak qur'on tilovati ham xuddi shunday ya'ni qur'on tilovat tilovat bo'lishligi uchun hech bo'lmaganda o'zi eshitadigan darajada bo'lishi kerak tilini qimirlatmasdan shunday ko'zi bilan ham o'qiydigan bo'lsa to'g'ri tadabbur tafakkur qilganlik ajrini oladi lekin tilovat qilganlikni ajrnoma zikr ham xuddi shunday ya'ni zikrda til qimillashlik kerak ozgina o'zi eshitadigan işte va yarmi maxfiy va yarmi jahliy bo'lgan holatda bo'lishlik kerak alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini ko'p eslaydigan o'zini ko'p zikr qiladiganlardan qilgan bo'lsin jazakumullohu xayron alamin